Bu sefer Birleşken Krallık, yani Angliya'ga vize olgan mehmonimiz bo'ladilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Angliya'ga magistraturaga o'qishga qabul qilindim va vizani qo'lga kiritdim. Albatta, yoshingizdan qat'iy nazar, siz albatta qattiq harakat qilsangiz bunga erisha olasiz. Xo'p, bundan tashqari vizaga xarajatlar, sug'urta o'rtacha 1000 dollar atrofida, ya'ni yiliga vizaga u ham 500 dollar ketarkan. Xo'p, nima deb o'ylaysiz? Oilangizni ham birga olib ketasizmi o'sha yerda siz o'ylagan yaxshi bir ishni topganingizdan keyin? Muammo yo'q. Vizani berishadi. Juda ajoyib. Bunaqa oson darajada deb o'ylamayman. Sizlarni ham o'sha Target Emerald'ni konsalting xizmatini, bundan tashqari mana shu o'quv markazini ishlariga omad tilayman. Assalomu alaykum. Study Abroad ko'rsatuvi navbatdagi mehmoni bu safar Birlashgan Qirollik, ya'ni Angliyaga viza olgan mehmonimiz bo'ladilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat. Xo'p, juda ham xursandman. Bevosita Angliya dunyoning hozirgi kunda ayniqsa ta'lim sifati eng yuqori bo'lgan mamlakatlardan biri. Demak, siz hozir bizga batafsil ma'lumot berasiz. Undan oldin o'zingizni qisqacha tanishtirsangiz. Xo'p, rahmat. Xo'p, mening ismim Ibrohim Fumet, Samarqand shahridanman. Xo'p, hozirda Angliyaga magistraturaga o'qishga qabul qilindim va vizani qo'lga kiritdim. Xo'p, bundan oldin bakalavrni Samarqand davlat chet tillar institutida tugatganman. Hozirda endi xudo xolasa magistraturani boshlaymiz kelasi haftada. Aha, shunda bu vizani necha yoshda qo'lga kiritdingiz? Xo'p, hozir 23 yoshdaman, demak 23 yoshda. Albatta, yoshingizdan qat'iy nazar, siz albatta qattiq harakat qilsangiz bunga erisha olasiz. Xo'p, juda ham qiziqyapman, chunki London meni eng sevimli shaharlardan biri. Va bugun sizga eng birinchi bermoqchi bo'lgan savolim, nima uchun aynan Londonni tanladingiz? Da. Xo'p, 4-kurslik paytimda juda ko'p davlatlarni analiz qilib chiqqanman, o'rganib chiqqanman, o'sha Yevropa davlatlari, Osiyo masalan, Koreya, Yaponiya. Nima desam ekan, qandaydir men o'zim ingliz tilida o'qiganim tufaylimi, ya'ni bakalavrim ingliz tilida bo'lgani uchun shu native speaker davlatga borishga qaror qildim va Angliya meni qandaydir o'ziga tortdi. Shuning uchun Angliyani tanladim. Xo'p. Deylik, viza protsessiga o'tsak bevosita. Xo'p. Mana Target Consulting orqali ketgansiz va qayerdan siz u yerni topdingiz misol uchun? Target Consultingni. Xo'p, nima deydi? Hamma bilsa kerak, grantlar o'z shunaqangi saytlar bor. O'shalarni muntazam ko'rib borardim. O'sha yerda har xil konsaltinglar, ular haqida fikrlar yurardi. Shulardan kelib chiqib, menga o'sha targetni bergan nima deydi? Taklifi menga yoqdi. Ya'ni nima deydi? Reasonable price, ya'ni arzon narxlarda ishlashar ekan va kafolat ham mana 100%lik bo'ldi. Shuning uchun shu konsaltingni tanladim. Ya'ni ijtimoiy tarmoqdan topdim. Gap bo'lishi mumkin emas. Xo'p. Bevosita chet elga ketishdan oldin juda ko'pchilik o'ylaydi, qaysi davlatga deb. Misol, hamma ko'pchilikda Amerika orzusi bor, yana kimlardir boshqa sevimli shahriga qarab ketadi. Xo'p, deylik, siz hozir native speakerlar bilan birga gapirishni juda xohlaganman deysiz. Demak, bulaqalar Avstraliyada ham bor, Amerikada ham bor. Yo'q. Menimcha hamma biladi, ingliz tilini haqiqiy native'lari baribir UK'dagilar tan olishimiz kerak menimcha. Shuning uchun desak ham bo'ladi. Ну, siz aytganingiz ham qaysidir ma'noda to'g'ri, siz aytgan boshqa davlatlar ham. Bundan boshqa biror argument ayta olasizmi? Ya'ni nima uchun bizni tomosha qilayotgan aynan qayerga ketsam ekan degan insonlar aynan UK'ni tanlashi kerak. Deylik, Angliyani. Xo'p. Yaxshi savol berdingiz. To'g'ri, UK nimasi bilan o'sha dunyoda eng top universitetlari deyarli 120 martacha o'sha oliy ta'lim muassasasi bo'lsa, deyarli bir 80% topga kiradi. Ya'ni top mingtalikda turadigan universitetlar. Va bu deganiki, bu yerda ta'lim sifati juda ham yaxshi. Va UKni bilamiz, eng ko'p o'sha overseas studentlar borib o'qiydigan joy. Ya'ni eng ko'p o'sha chet ellardan bolalar kelib o'qiydigan joy UK bo'lgani uchun va bu yerning ta'lim sifati qoniqarli bo'lgan, ya'ni juda sifatli bo'lgani uchun tanlaganman. Universitet nomini aytib olsangiz. Universitetning nomi University of West Scotland, men boradigan joy London campus. Ya'ni u universitetning o'zi o'sha Shotlandiyada, lekin Londonda ham kampusi bor.
Ajoyib. Nima uchun aynan bu universitetni tanladingiz? Yaxshi savol. Meni aytib o'tganimdek, bakalavrim, ya'ni bakalavr darajam ingliz tili bo'lgani uchun menga ko'proq mos keladigan o'sha public administration yo'nalishi borligi uchun shu menga ham to'g'ri keldi, ham bu ular menga scholarship, ya'ni discount berishdi. Qancha? 4300 lar atrofida. 4300 fun. Shuning uchun eng yaxshi nima deydi, tanlov deb shu yerni tanladim. Baribir hammani qiziqtirayotgan bir savol bor, buni ochiqlash shart. Umumiy qancha xarajat bo'lgan? Xo'p, va nimalarga? Dollarda aytamizmi, funtdami? Dollarda aytsa ko'proq tushunishar. Demak, umumiy kontrakt to'lovi diskont bilan 9225 funt. Yiliga yo semestrga? Yiliga. Va eng qizig'i, meni o'qishim 1 yil. Ya'ni 1 yilga. 1 yillik magistratura. Xo'p, bundan tashqari vizaga xarajatlar, sug'urta o'rtacha 1000 dollar atrofida, ya'ni yiliga. I plus qo'shimcha tarzda vizaga u ham 500 lar ketar ekan. I chipta puli va o'yiqni hisoblasak 14-15 bo'lib qolar ekan. Plus minuslari bilan. Ajoyib. Ta'lim uchun shuncha investitsiya va eng muhimi, hozir siz magistraturani aynan rivojlangan universitetda, eng yaxshi davlatda, davlatlarning birida o'qiysiz va bundan keyin o'ylaymizki, o'sha yerda ishlab qolasiz, to'g'rimi? Shunaqa niyatimiz bor, xudo xolasa. O'qishni yaxshilab tugatib olsak, nima deydi? O'sha imkoniyatdan foydalanish niyatimiz bor, ya'ni o'sha yerda ishlab qolish. Demak, bu pullar qanchalik katta bo'lmasin, lekin havoga uchmaydi. Albatta yo'q. Umid qilamiz. Gap bo'lishi mumkin emas. Umumiy maqsadlaringiz qanaqa deylik? O'qish tugatgandan keyinmi? Albatta. Xo'p. To'g'risini aytaman. Nima deydi? Maqsadlar har xil bo'ladi, masalan, 1 yillik, 2 yillik, 5 yillik, 10 yillik. Ya'ni 20 yildan keyin, masalan, ba'zilar o'zini 20 yildan keyin qaysidir katta bir korxonani egasi deb his qilishni boshlaydi, ya'ni o'shanga qarab harakat qiladi. Menda hozircha bir o'rtacha 5 yillik rejalarim bor. Bu birinchi navbatda o'sha o'z sohamni yaxshilab egallab, yaxshi mutaxassis bo'lib, o'sha chet ellarda tajriba orttirib, iloji boricha nima deydi, o'zimga yoqadigan ish bo'lsa, o'sha yerda qolish niyatim bor, ya'ni ishlab bir 5 yilcha. Undan uyog'iga albatta o'zimizga qaytib, yoshlikdan qilib qo'ygan biznes rejalarim bor. O'sha yetarlicha tajriba to'plagandan keyin, ya'ni o'zimga yetarlicha investitsiya to'plagandan keyin o'shadan boshlash niyatlarim bor. U planlar bo'lsa, hozircha sir bo'lib qolgani ma'qul. Sir gap bo'lishi mumkin emas. Aynan mana shu planlarga sizni eltuvchi, eng katta yordam beruvchi material bu, ya'ni viza. Ochig'i juda ham xursandman. Rahmat. Xo'p, London sizga nima bera oladi? Nima deb o'ylayapsiz hozirda? London menimcha birinchi navbatda nima deydi, eng yaxshi o'qituvchi bu hayot deydi-ku. U yerda ham bir jo'shqin hayot bor. Ya'ni biznes hayoti, ta'lim hayoti. Shulardan ya'ni iloji boricha tajriba orttirish meni maqsadim shu. Demak, baribir bir kun O'zbekistonga qaytasiz, albatta. Xo'p, nima deb o'ylaysiz? Oilangizni ham birga olib ketasizmi o'sha yerda siz o'ylagan yaxshi bir ishni topganingizdan keyin? Buni menimcha ko'pchilik bilishadi. Hozir, ya'ni bizni ota-onalarimiz hech qachon tashlab ketishmaydi bu yerni. To'g'ri. Men uylanmaganman. Men qaytib kelishim aniq. Lekin oilam yo'q. Ular qanday desam, qarindoshchilik, o'zbekchilik deyishadi-yu. Tashlab ketmaydi. Aha, bu tabiiy holat. Xo'p. Ushbu viza olish jarayonida sizni eng qiynagan holat qaysi bo'ldi? Juda ham qiynaldingiz shu holatdan, misol uchun. Vizaning javobini kutish bo'ldi. Ya'ni topshirgandan keyin javobi qachon chiqar ekan deb kutish eng qiynagan narsa shu. Qolgan protseduralar juda oson, o'sha koordinatimni bergan to'g'ri maslahatlar tufayli qiynalmadim. Deylik, o'sha suhbat jarayoniga hozir o'tsak, qanaqa bo'ldi elchixonada suhbat? Ha, taassurotlar. Elchixonada eng qizig'i suhbat yo'q, UK ga, ya'ni
hozir shunaqangi TLC degan TLC Contact degan agentsiya bor. Sizning hujjatlaringizni olib borib elchixonaga o'zlari jo'natishadi. Siz hech qanday nima deydi? Suhbat qilishmaysiz bilan. Faqat siz bilan universitet suhbatlashish mumkin. Ularni o'zlari, lekin elchixona siz bilan suhbatlashmaydi. Sizning hujjatlaringiz hammasi joy-joyda bo'lsa, sizga muammo yo'q. Vizani berishadi. Juda ajoyib. Bunaqa oson darajada bo'lmaydi. Aha. Sizda bakalavrni ham aynan o'sha UKda o'qish orzusi bo'lganmi yoki deylik shunga harakat qilganmisiz? Yo'q, u paytlar menda bunaqangi fikrlar bo'lmagan. Ya'ni men o'z o'qishga kirishim ham bir tasodifday bo'lib qolgan. Ya'ni o'sha 2017-yil kvotalar ko'tarilganda agar kimdir eslasa, keyin shunda sinab ko'rish kerak, ya'ni o'qishga topshirib ko'rishim kerak deb. To'g'risi bir oy davomida, ya'ni ingliz tilini bilardim, lekin nima deydi? Abituriyentlarga o'xshab, grammatika unaqa narsalar yo'q edi. Shu bir oy davomida qayta takrorlash qilib, shu testdan o'tib ketganmiz. Qandaydir omad. Ajoyib. Mana siz keyin bakalavrni o'qidingiz, 4 yil va endi magistraturani katta maqsadlaringiz borligi sabab chet elda o'qimoqchisiz. Xo'p, aynan bizda ham magistrat, ya'ni bakalavrni bitirgan yoshlar juda ham ko'p va ayni damda oxirgi kursni o'qiyotganlar ham bor. Xo'p, ularga qanaqa maslahat bera olasiz? Magistraturani o'qish shartmi chet elda? Yo'q, albatta bu hammani o'zini xohishi. Ya'ni kim challenge ni xohlasa, men borishni taklif qilaman. Ya'ni chet elda o'qish ham bu challenge. Ya'ni qiyinchiliklar bo'ladi. Albatta. O'sha fikrlash qobiliyati yana ham oshadi, dunyo qarash o'zgaradi. Kim o'sha nima deydi? Nimaga chanqoq bo'lsa, sarguzashtga, o'sha bilimga harakatchan bo'lsa, u tanlash kerak, u borish kerak. Ba'zilar bor, shu yerda qolib, shu yerda bir sohani ushlab, ko'tarilishni, shu yerda yuksalishni xohlashadi. Men ikkalalarni ham hurmat qilaman. Lekin o'zim shaxsiy fikrim, borishni maslahat beraman. Siz nima uchun mana bakalavr bitirdingiz hozir, diplomingiz bor? Nima uchun bu yerda ishlamayapsiz? To'g'risi gap, hozir shu yerda ham ishlayapman. Ishim ham yaxshi, xudoga shukr. Lekin nima deydi? Bir narsadan kechmasang, bir narsa bo'lmaydi deydi. Ya'ni ishim shunchalik yaxshi bo'lishidan qat'iy nazar, men ishonaman, bundan keyingi maqsadlarim, ishlarim bundan ham yaxshi bo'lish uchun hozir men berayotganim investitsiyadek. Ya'ni men bu narsadan kechsam, albatta kelajakda bundan da kattaroq narsalarga erisha olaman. Ochig'i juda ham xursandman, rosti buni qayta aytaman, chunki aytganimdek London bu mening eng sevimli shaharlarimdan biri, chunki sevimli klubim Arsenal bor. Ha, da. Va niyat qilamiz, bu vizani biz ham qo'lga olamiz, xudo xolasa. Sizga esa omad. Rahmat. Londonni bir nima deydi? Ajoyib taassurotlar bilan qayting. Bilim, tajribalar bilan. Va o'zbek millatiga, O'zbekistonga qaytib hissangizni qo'shing deb qolaman. Rahmat sizga. Sizlarga tashrif uchun rahmat. Sizlarni ham o'sha Target Emroad'ni consulting xizmatini, bundan tashqari mana shu o'quv markazini ishlariga omad tilayman. Yana ham ko'proq bolalarni, ya'ni ming minglab bolalarni o'sha orzulariga yetishishga yordam berishlarini tilab qolaman. Rahmat katta.